Otangiz va onangiz sizga 25 so'mdan berishdi. Shunday qilib sizda 50 so'm bor. Do'konga borib 45 so'mini sarfladingiz. Do'stingizga esa 3 so'mni qarz sifatida berdingiz. Sizda bor yo'g'i 2 so'm qoldi. Uyga kelib ota-onangizga 1 so'mdan jami 2 so'm berdingiz. Endi ulardan 24 so'mdan qarzingiz qoldi. Natijada 24 plus 24 48 so'mga teng. Va do'stingiz 3 so'm qarzini bersa, yig'indi 51 so'm bo'lmoqda. Diqqat savol. Boshida sizda 50 so'm bor edi, ammo yana 1 so'm qayerdan keldi? Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел? Отец, подумайте о ней. О, блядь. Ushbu savolga o'z javoblaringizni Instagramdagi my5tv yoki hashtag o'z sahifasiga joylangan maxsus post ostida qoldiring. Javobni keyingi dasturlarimizda jalol oldindan bilib olasiz. Hozircha xayr.